خلق الأشياء بقدرته وبنور الحكمة صورها وبرى وفق مشيئته وبغير مثال قدرها خلق الأشياء. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV, Iymon TV kanalini kuzatuvchilari va bizlarni vatanda, chet elda kuzatayotgan barcha aka-uka, opa-singil birodarlar va bizlar bilan hamkorlikda ishlayotgan barcha bloger akalarimiz, mana bu yilni boshida, yanvar-fevral oylarida Qorasuvdagi Achiskada yashayotgan bir oilani video rolik qilib chiqqan edik. Hammalaringiz bunga guvohsiz. Mana Qorasuvdagi Achiskada yashaydigan xonadonga keldik. Subhanalloh, mana qishki kunida sovuq juda ham shunday sharoitda yashar ekan, subhanalloh, qarang. Bu oila uchun alhamdulillah juda ko'p aka-ukalarimiz yordam berishdi, yordam qo'llarini cho'zishdi. Bu xonadon uchun mana fevrallarning oxirida Qorasuv shahridagi Kensoydan bir chek olganmiz. Bu chekni inshaalloh Ramazon ichi bitiramiz deb niyat qilgan edik. Alhamdulillah Ramazon ichi juda ko'p akalarimiz bizga yordamlarini olib kelishdi. Mana sement olib kelgan birodarlar bo'ldi. Almatura olib kelganlar bo'ldi va g'ish olib kelishdi. Mana 20 mingta g'ish, tosh, shag'al, bir qancha yordamlarni sahiy aka-ukalarimiz olib kelishdi. Mana inshaalloh mana shu kunlarda mana betonni ham quyib bitirishdi ustalar. Allohga hamdlar bo'lsinki, mana shu xonadonda mana 3 4 ta bolasi bor. Hammalaringiz ko'rgansiz, ularning uylarida hech qanday sharoit yo'q, bir tashlandiq desek ham bo'ladi, shunday o'xshagan joyda yashardi. Qishki kunlarida sovuq, ayniqlari yo'q va tomlardan chakka o'tib turgan joyda yashaganligi uchun biz shu xonadon uchun uy qilib berishlikka niyat qilgan edik. Mana inshaalloh O'shdagi va Qorasuvdagi aka-ukalar ham unga qarab turmasdan ko'p yordam berishyapti. Nafaqat bu O'sh Qorasuvda, balkim boshqa bir diyorda ishlab yurgan aka-ukalarimiz ham bunga yordam qo'llarini cho'zib kelishyapti. Yana sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchimiz. Mana shu Ramazon o'tdi, alhamdulillah Ramazon oyini sharofati bilan juda ko'p akalarimiz yordam berdi. Mana shu boshqa oylarda ham yordam berishlikni yo'lga qo'ygan holatda shu oilani uylarini tezroq bitirib yuborishlikni biz niyat qilib turibmiz. Mana inshaalloh ertaga mana ustalar g'ish urishlikni boshlaydi. G'ish urishligida albatta bunda o'ziga yarasha bir qiyinchiliklari, rasxodlari, chiqimlari bo'ladi deganidek, ustalarga berish, ularning oziq-ovqatlari va inshaalloh boshqa bir kamchiliklarini olishlik uchun siz aziz birodarlardan yordam so'rab qolamiz inshaalloh. Mana shu xonadonni uyini bitirsak-da, bu yil mana shu kuzgacha chiroyli qilib bitirib kirgizib qo'ysak, juda katta ishni qilgan bo'lardik. Bu qilganlarimiz albatta oxiratlarga zahira bo'ladi inshaalloh. Alloh subhanahu va taolo mana shu qilgan ehsonlarimizni boshlarimizga soyabon qiladi. Mana shu qilgan ehsonlarimiz sababli Alloh taolo jannatlarga kirgizadi. Albatta kirgizadi, sababi bunga Alloh taolo o'zi aytgan kalomlari bor. Payg'ambarlar sollallohu alayhi vasallam aytgan sahih hadislarda bu narsalar bizga bashorat berilgan. Albatta biz bunga iymon keltirgan, ishongan holatda inshaalloh Alloh shu narsalarni amalga oshiramiz. Siz aziz birodarlar ham shuni so'rab qolamizki, mana shu ishlarga befarq bo'lmasangizlar, hattoki mana kelib o'zlaringizni ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin, biz ekranlarga qoldiramiz, telefon raqamlar qoldiramiz. Mana shularga bemalol murojaat qilib, mana shu butayotgan uy haqida ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Inshaalloh qanday bir savol bo'lsa, kerak bo'ladigan bo'lsa, raqamlarga murojaat qilinglar, albatta qo'ldan kelgancha javob beramiz inshaalloh. Mana shu xonadonda mana shu kuzgacha kirib uyga olib kirib qo'yishlikka yordam berishingizni iltimos qilib qolamiz. Yana bir bor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.